Ko'pchilik bergan savolga bitta qilib javob berib ketaman. Korset modelimizni, мерка modelda, qizlar, mana ko'rsatib o'taman. Mana. Mana. 1 2 3 3 XL. Mana. 1 2 2 XL. Kichkina размер da emas, 50, 52, 54 размер ga bor. Плюс man sizlarga buni nimasini ko'rsatmoqchiman, qizlar. Birinchidan, kattagina 56 размер lar ham kiyishdi, bemalol, mana ko'rsatib beraman. И buni чашка si, qizlar, S чашка и Anjelika fason, Anjelika, ya'ni yarimta turadigan чашка. Bu to'liq butun turmaydi. S чашка bo'ladi, qizlar. Просто ko'krakni ushlab, bitta joyda ushlab berib turadi. Bunaqa savol, bunaqa savollarni bermanglar menga, voy, tavba. Qaranglar, qanaqa волнистый. И tepa qismida mana bunaqa o'zini taqadigan 80 000 чулки si bilan, чулки ni o'zini 70 mingga olasiz. A buni qarang, ichida чулки sini qarang. Pup pushti чулки, pup pushti. Qizilidan qizil чулки chiqadi, qorasidan qora чулки chiqadi. Наличие da bor, maza qilib заказ qilsangiz bo'ladi. Заказ qilib maza qilib oling. Mura Sekretda большемерка размер lar, mana bunaqa чулки lari ham чётко, qarang pushtiligini. Xullas, наличие da bor.